Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan podpishchilar, inshaalloh mana endi постоянно YouTube'ga ishlarimizni qo'yib boramiz. Vaqtimiz bo'lmay ishlarni qo'ya olmayotgandik. Mana endi bu yildan boshlab 2025-yil inshaalloh ham ishlarimizni qo'yib boramiz. Mana shu uyimizni travertin ishlarini olganmiz. Boshladik mana kileylarni tortib. Mana kileylar обязательно tortiladi bizda. Pishiqroq chiqadi, mustahkam chiqadi, zo'r chiqadi inshaalloh. Bu uyimizni fasadi uyda egasidan maslahatlashib, shu belli jemshuk qiladigan bo'ldik, oq travertinlarda. Xudo xolasa bu uyni mana boshlaganmiz, bitta video qilib qo'yapmiz. Yana oxirida bitta ko'rsatamiz uyni. Oq travertinlarda polirovka bo'ladigan travertinlarda inshaalloh polirovkalari bo'ladi. Travertinda Exlo polirovkalari bo'ladi. Exlo lak jemshuk surkalari mana o'zimizda zolotoy travertinlarda xudo xolasa sifatli qilib, zo'r qilib bitirib beramiz. Laklarni hasratni bosib borasizlar. Bundan keyin hamma ishlarimizni qo'yib boramiz. Yana bitta yerda ishimiz bo'lyapti. Yerda ham ishimiz kattaroq ish. Xudo xolasa uni ham bitsa, sразу chiqaramiz. Kimga qiziq bo'lsa 554 bilan 72 ga telefon qila olasizlar. Xudo xolasa uylarni qidirmoqchi bo'lsanlar, sifatli qilib, chotchi qilib bitirib beramiz. Bu derazani chekalariga polniy tiyagadan ishlaymiz. Po'kak ishlaymiz. Po'kak bizga ko'p ham qiziq emas. Turbalardan ham polniy gipsokart tiyagadan ishlaymiz. Tumaloq tiyagadan. Xudo xolasa bitganda hali bu uyni ko'rsataman. Chotki o'ta ham zo'r bo'lib chiqadi. Videolarimizni kuzatib boringlar, layklarni bosib, inshaalloh podpishka qilib borasizlar. Sizlarga qiziqdan qiziq, chiroyli uylar chiqarib boramiz.